alloh taoloning muqaddas kitoblarini bayoni savol olloh taoloni kitoblari deganda qanday kitoblarni tushunamiz javob olloh taolo o'z payg'ambarlariga yuborgan kitoblarini tushunamiz savol ushbu kitoblarni alloh taolo nima uchun yuborgandir ushbu kitoblarda yozilgan din va shariat hukmlarini qavmlariga o'rgatsinlar deb yuborgandir savol payg'ambarlarga necha adad kitob kelgandir javob hammasi bo'lib 104 kitob kelgandir savol qaysi payg'ambarlarga kitob kelgan va har birlariga nechtadan kitob kelgan javob odam alayhissalomga 10 varaq shis alayhissalomga 50 varaq idris alayhissalomga 30 varaq ibrohim alayhissalomga 10 varaq kelgandir ushbu 100 varaq 100 kitobga hisob qilinadi va yana muso alayhissalomga tavrot otli kitob dovud alayhissalomga zabur iso alayhissalomga injil muhammad mustafa sallallohu alayhi va sallamga quron nomli kitob kelgandir savol ushbu kitoblarda nima narsalar yozilgandir javob har turli vaz va və nasihatlar va turli foydali qissa va hikoyalar duo va ibodat uchun kerak bo'ladigan so'zlar va odamzodni dunyoda va oxiratda rohatlanishlariga sabab bo'ladigan hukmlar yozilgandir savol har birida bor shariat hukmlari bir biriga muvofiq bo'ladimi yoki bir biriga muxolif bo'lganlari ham bormi javob ko'p hukmlari bir biriga muvofiq keladi ichida ba'zi hukmlari bir biriga muxolif bo'lganlari ham bor savol nima uchun ushbu kitoblarni har qaysi hukmlari bir biriga muxolif bo'ladi javob chunki kitoblarni eng oxiri kelgani zamonasiga va insonlarning odat va qobiliyatlariga muvofiq avval kelgan kitobning ba'zi hukmlarini mansuf qiladi ya'ni o'zgartirish kiritib uning hukmini to'xtatadi shu sababdan keyin kelgan kitoblarni ba'zi hukmlari avvalgi kelgan kitoblarning hukmlariga muxolifga o'xshab ko'rinadi